xalqdagi asosiy muammo mana shu dom bitgandan keyin cho'kish bo'ladi-yu. Domlar qurib bitilgandan keyin nam bo'lish boshlanadi, anu zax o'tadi deydi-yu. Dom bitgandan keyin yorug'lar bo'ladi-yu. Endi ko'rganmiz, ba'zi yorug'lar paydo bo'lgan. Birinchisi sababi nima? Ikkinchisi unga kim javob berish kerak o'zi? Do'stlar, mana Oybek aka, assalomu alaykum. Bizlarni yangi chiqi loyihasini chizgan loyihachimiz Oybek aka. Agar qanaqadir professional savollaring bo'lsa, hali qiziqtirgan, ularga ham berishim mumkin. Zo'r savollar bor. Endi Oybek aka mikrofonni sizga taqamiz. Xalqdagi asosiy muammo mana shu dom bitgandan keyin cho'kish bo'ladi-yu. O'sha nima sababdan shunaqa bo'ladi? Qanday qilib oldini olish kerak o'shani? Cho'kish sabablari kotlovan qazilganida kotlovan fundamentdan oldin обратный засыпкасы bo'ladi, trombovka. Mana misol uchun bizani o'zimizning loyihadan oladigan bo'lsak, bu 120 qatlamda обратный засыпка qilish kerak. Uni sloy bo'yicha, qatlam bo'yicha qilish kerak. Misol uchun 15 sm yoki 20 yoki 30 sm dan qatat qilib olib chiqiladi. Ana o'shanda o'zini plostnostiga chiqqandan keyin, misol uchun cho'kish anaqalari kamayadi. Bo'lmaydi deyarli. O'sha shu narsani 15-20 sm qilmaydi-da, 1 metr zasipka qiladi, qatat qiladi. Bu narsa turponni gruntni ichida por stilini kelib chiqaradi-da. Shuni hisobiga bino cho'kish qatlamlari hosil. Mana hozirgi turgan joyingiz bor, shundan 1.20 bizda pastroq o'zi kovlangan. Undan keyin har 20 sm обратный засыпка tuproq to'kilib, ustidan katok yurgiziladi. Ya'ni 20 sm tuproq qilinadi, keyin katok yurgiziladi. Shunaqa trombovka qilinadi. O'shanda moshniy bo'ladi u narsa. Oddiy tushuntirganda, misol uchun podvalimizning balandligi 3 metr bo'ladigan bo'lsa, yer sathidan 3 metr emas, u narsa уже 5 metr qaziladi. 2 metr zasipka bo'ladi. Bizda hozir mana 120 обратный засыпка bo'lsa, 3 metr и 120. 420 dno qatlaman bo'lgan. 120 yana обратный засыпка solingan. Bu qatlam bo'yicha solib, qatat qilib chiqilgan. Tushunarli. Yana bitta savol. Mana shu domlar qurib bitilgandan keyin nam bo'lish boshlanadi, anu zax o'tadi deydi-yu, xalq tilida. Podoldan seris chiqdi, zax bo'ldi deydi. Nima sababdan? Xo'p, yana o'sha qatlaman zasipkaga qaytamiz. Zasipka bo'lgandan keyin yoki o'zi podgotovka beton bo'ladi, 10 sm, yoki o'shani o'rniga asfalt qilishadi. Bu ham gidroizolyatsiya hisobida o'tadi. Bu tegini hisobida. Binoni o'sha chet qismlari, yer bilan tutashadigan qismlarida gidroizolyatsiya qilinadi. 3 qavat, 2 qavat. Ana o'sha narsa bo'lmasa, zax o'taveradi. Keyin bu gidroizolyatsiya qilingandan keyin zasipkani ham toza turpoq bilan, toza grunt bilan qilish kerak. Bir xil musor tashiydi. Musor tashaganning hisobiga haligi gidroizolyatsiyani yirtib yuboradi. Yirtgan joyidan o'techga o'tadi. Mana hozir shuni ko'rib turganingiz ham, mana bu betonni naryoqda o'sha aytgandim, podbetonkasi bor-da, qilingan. Alohida joy tashalgan. 10 sm. 10 sm beton quyilgan. Fundamentdan. Bu hozir mana bu devorimiz, hozir beton quyilgandan keyin buni обратный засыпка qilishdan oldin o'sha gidroizolyatsiya qilinadi. Bu o'sha xalq tilida aytganda qora qog'oz bo'ladi. O'shani moshniy qilib, plotniy qilib yopishtiriladi, eritib, ana mum bilan birga. Undan keyin o'zi siz tuproq uni ko'mganda toza tuproq bilan ko'mish kerak. Toza tuproq bilan ko'mib, u musor toshli bo'lish kerak emas. Uni ham o'zi qatlam qilib to'kiladi. Endi bunga o'xshab 15 sm dan emas, misol uchun 1 metr soladi, suv sepilib cho'ktiriladi. Mana shunaqa qilib qavat qilib olib chiqish. Aka, yana bitta savol. Dom bitgandan keyin yorug'lar bo'ladi-yu. Endi ko'rganmiz, ba'zi yorug'lar paydo bo'lgan. Birinchisi sababi nima? Ikkinchisi unga kim javob berish kerak o'zi? Dom bitdi deylik. Yorug'larning har xili bor. Mikrotreshkinalar bor. Bu уже 1 mm dan 3 mm gacha bo'lgan narsalar u естественный holat. Chunki deformatsiya bo'ladigan narsa. Misol uchun qishda beton ishadi, yaxlaganda hisobiga. Konsentrant bo'ladi-da, tashqaridan sovuq, ichkaridan issiq bo'ladi. Shuni hisobiga beton ishib anaqa qilganda fizika qonunlariga o'xshab ana kengayadi, sovuqda torayadi-yu, xuddi shunga o'xshaydi. Undan kattaroq bo'lsa. Undan kattaroq bo'lsa, уже buni полный обследование qilib tekshirish kerak bo'ladi. Qatidadir cho'kish holati bo'lishi mumkin. Qatidadir armaturalarni kichkina bergan bo'lishi mumkin yoki marka beton chiqmagan bo'lishi mumkin. Shuni hisobiga cho'kish boshqa narsa bo'ladi. Endi dom kim javob beradi shu holatga?
quruvchi javob berishga deganda mana faqat quruvchi emasda, mana loyiha qilayotgan odam ham o'sha loyihani boshidan bizga berdi. O'sha loyiha bo'yicha agar biza qilsak, hech qanaqa muammosi bo'lmaydi. Ko'p quruvchilar o'sha berilgan loyihadan arzonroq chiqsin qurilishimiz deb ekonom qiladi-da. Mana shunaqa muammolar. O'shanaqa muammolar bo'lib chiqadi. O'shaning uchun mana Oybek aka ham o'zlari shaharda ofislari bo'lsa ham har hafta kelib o'sha quruvchilar nima qilyapti, chunki o'zi ham ko'rish kerak. Agar ko'rmasa, ertaga oramizda konflikt bo'lishi mumkin. Chunki ertaga nimadir bo'lsa, bu inson ham javob beradi bizga qo'shilib. Shuning uchun har hafta kelib tekshirib, normalar bo'yicha ko'zdan kechirib chiqadi bu narsa. Bu holat baribir bizani, misol uchun, arxitektorlarni, quruvchilarni, zastorishchilarni bo'ynida, oxirigacha, umrining oxirigacha. Chunki hamma joyga qo'l qo'yamiz, hamma joyda fiksirib qo'yamiz. Bismillah. Demak, bu narsaga yangi chirchigan loyihasida ham konkretni e'tibor qilinadi. Bunaqa muammo bo'lmaydi. Faqatgina betda emas. Tinchgina uxlashimiz ham uxlashimiz kerak. Loyihamiz shu bo'lgan. Biza baribir o'sha O'zbekiston territoriyasi ham seysmik sezuvchanlik hududda joylashganda, mana yaqinda Turkiyada bo'ldi shu narsa, qancha quruvchilarni olib qamashdi, lekin u foydasi yo'q qamagan bilan. Chunki u yoqda qancha odamlar o'lib ketdi-da. Uni siz qurgan loyihangizda qanchadir odam halok bo'lsa, uni javobgarligi bor. Vijdon azobi bor ertaga. Mayli, siz-ku tirik qoldingiz, lekin shuncha o'tib ketgan odamni kim javob beradi? Vijdoningiz bilan naryoqda ham javob berishingiz bor buni hammasi. Shuning uchun birgalikda shu arxitektor bilan quruvchi birgalikda совместно ishlash yaxshi narsa. Zo'r. Hozirgacha birgalikda совместно qilgan loyihalar bormi va bularda shunaqa qanaqadir muammolar kelib chiqqanmi yo qanaqa bo'lgan? Bular bilan hozir biz ancha 3-4 уже obyektni qildik. Bularning o'zligi bilan konfliktlar unaqa deyarli konfliktlar bo'lmadi. Baribir qurilishda bo'ladigan narsalar, melish narsalar, misol uchun izmeneniya bo'ladigan holatlari qonun doirasida izmeneniya qilinadi, boshqa narsa qilinadi. Talablar uyg'onib qolishi mumkin, lekin shu vaqtgacha bular bilan ishlagan narsamizda unaqa konfliktlar bo'lmagan. Bironta loyihada shunaqa yorilishlar yoki cho'kishlar yoki nam tortishlar bo'lganmi, bo'lmaganmi? Bo'lgan unaqa narsalar, boyaga aytganimdek, baribir taftish qilinadi. Taftish jarayonida o'zi aniqlanadiki, ularning zaklученияsiga qarab, qaysi tarafdan muammo o'tib chiqqan, misol uchun. Biz loyihani ko'ramiz, taftishga qarab turib, o'sha xavfsizlikni qilinadi, o'shanga qarab turib, armatura, beton markalarini hammasini tekshiramiz. Marka chiqmagan bo'lsa, o'sha zavodga обращаться qilinadi. Misol uchun armaturani sechenasi chiqmasa, o'sha bu застройщик hisobidan bo'ladi. 10 yil oldin qilgan ishlarimiz ham bor, borib ko'rishingiz mumkin. Oldingi intervyularda ham ko'rsatdik. Hammasi xudoga shukr hali hal qoldi, yuzimiz yorug'. Birgalikda ishlab kelyapmiz shuncha loyihalarda. Xudo xolasa nasib qilsa bundan keyin ham sifatli uylarni o'sha loyihalarni ko'rganmiz. Hammasi hozir odamlar yashayapti. Juda ham yaxshi, zo'r loyihalar. Endi ish bor joyda kamchilik bor bo'ladi deyishdi-yu. Endi siz aytganingizga ham qoyil qoldim. Ko'pchilik aytsa, "Yo, bunaqasi bo'lmagan. Bizda hammasi zo'r, ideal." Любой joyda bo'ladi bunaqa mayda juda muammo. Kamchiliksiz ish bo'lmaydi. Kamchiliksiz ish bo'lmaydi. O'shaning uchun tajriba deyiladi. O'sha har bitta qilgan ishingizdan tajriba orttirib ketaverasiz. Demak, uy sotib olayotgan oddiy insonlar, xalq deylik, xuddi shunaqa muammolarni ular bilishmaydi-yu, masalan, nima bo'ladi, qanaqa bo'ladi. Uy sotib olmoqchi bo'lganda nima narsalarga e'tibor berishlar kerak, shu ertaga o'sha domda shunaqa narsalar bo'lmasligi uchun. Qisqacha endi ular tushunadigan tilda. Konstruktiv jihatidan bo'ladigan bo'lsa, iloji boricha agar uy sotib olishmoqchi bo'lsa, birinchi avvalambor o'sha отдел продажадagi prorabni chaqirish kerak, boshqasini chaqirish kerak, ular bilan maslahat qilish kerak. Endi tushunmagan taqdirida ham qanaqa qurilgan baribir любой odam so'raydi u narsani. Agar shunda ham samleniya bo'ladigan bo'lsa, bitta arxitektor yoki konstruktorni yollab, birga borish kerak bo'ladi. Uchga olib borib ko'rsatish kerak. Ko'rsatish kerak bo'ladi. Endi hamma konstruktor, hamma loyihachilar ham baribir hammasi professional deb olmayman. Iloji boricha o'sha qurilayotgan obyektni o'zini ko'zi bilan ko'rgan ma'qulroq. O'shaning uchun ham qo'shimcha qilib aytaman, ko'pchilik aytishadi-yu, Oybek aka, podkatlavan olaman uyga, keyin yana shuncha kutamanmi, 1 yil, 2 yil deydi-yu. Bu agar o'zi yashash uchun olayotgan bo'lsa, juda ham qulay fursat bu narsa. Nimaiki hozir podkatlavan olyapsiz, uni qurilish jarayonini xohlasangiz, bizda ochiq. Har kuni xohlasangiz, har kuni kelib tekshiring. Nima qilyapti, qanaqa materialdan ishlatilyapti, agar o'zini loyihachisi yoki o'sha qurilish
tushunadigan odamlari bo'lsa, olib kelsa, kelib Ko'rslar. ko'rish mumkin. Ertaga uni uyi qanaqa bo'ladi, Ha. kачествоsi qaysi darajada bo'lishini oldindan ko'rib olish ham yaxshi. Ha, bu tomonlama ularga vigidni Bu tomonlama vigid. Kuzatib borish imkoniyati bor. imkoniyati bor. Nima bo'lyapti, qanaqa bo'lyapti? Haqiqatan Biz har bitta yashayotgan uyni- qurilishimizni har tomoniga kameralar qo'yganmiz. Shu adil продажimizda, sotuv bo'limimizda ham borsa, monitorlarga ulab qo'yilgan bu narsa. O'sha yerda ham ko'rish mumkin. Yoki qurilishni o'ziga tushib, ko'zi bilan ko'rib, o'sha specialistlar bilan kelib tekshirgani ham ma'qul. Zo'r. O'rtoqlar, bu videoni shu nastroykalardan uch sot olmoqchi bo'lgan tanishlarga yuborib qo'yinglar. Albatta, maslahatlarni inobatga olgan holatda xonadon xarid qilinglar. Eng yaxshilarini tavsiya qilamiz. Rahmat aka.